dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oylab qarasam, vlog olmaganimga robba rosa 19 yilov 196 kun bo'ldi. Bugun shu Rossiyaning Yevropa taraflariga qarashli Stavropol degan shahrida Dengorod bo'lib o'tyapti. Dostlar, hozir hammasi bilan bitta-bitta tanishtirib o'taman. Ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, meni qiziqtirib qolgan ajoyib mashina. Ko'rinishiga e'tibor bering. Menimcha buni oldin Soyuz vaqtida bu mashinada sut tashigan bo'lsa kerak, mana sut tashiydigan aqasi. Va bu yerdan og'izni qo'yib bemalol ichib olsa bo'lsa kerak, menimcha. Mashinaga gap bo'lishi mumkin emas. Shunaqa. Yo'q do'stlar, adashibman. Bu mashina menimcha bu aka radarlardan qochish uchun qo'ygan menimcha bu nomerlarni. Bu radarlardan qochish mashinasi menimcha. Biz bu 8 litrli mashinani ana shu kichigimiz muxlis bo'lib qoldi. Do'stlar, buni mashinaning ovozini eshitdingiz. Buni dvigatelini ko'rib. Vesmon 8 silindrli motor. Вообще. Qarasiz, nima bor? Ayting. Do'stlar, yana bir mashinaga o'zim tushdi. Buni salonlarga ahamiyat bersangiz, shu mendan bir 10 yilcha oldin kattaroq. Ko'rib turganlaringizdek yaxshi. Do'stlar, mana mashinaga o'tirishga ruxsat oldim. Ko'rganlaringizdek ichi vapshi zo'r. Ruli lekin Jigulilarga o'xshab gidrolik emas. Qarang. Mana skorostlar, mana avtomat korobka, mana salonlari ham vapshi zo'r. Menimcha bu prosta buni oynalar yo'q ekan. Ha, mayli. Do'stlar, mashinaning ovozidan odamlar. Давайте ещё раз, пожалуйста. Agarda kimda-kim paxta vaqtida, talabalik vaqtida paxtaga borgan bo'lsa, bilsa agar har kechqurun diskoteka qilib berishgan. O'sha diskotekani mana shu o'rinda gap yo'q lekin. Do'stlar, hozir bir tane narsani ko'rib, O'zbekiston ismiga tushib ketdi. Uzum haqiqiy. Qarang. Haqiqiy uzumlar. Mazasiga gap yo'q. Do'stlar, bu yerdagi mashinalarning rang-barangligini ko'rib, o'zingiz qo'yadi ahamiyatlisi mana bu mashina. Bu mashinada siz xohlagan joyga sayohatga chiqdi, xohlagan joyga sayohatga chiqdi. Eng asosiysi bunu üstüge çıkıp uçmaktan gizem buladı. Dostlar, maşinalar bazıdan çıktık. Şimdi babşı, yakışı joyga geldik. Bu yerde, bu yerde namını saldat deyip ataşadı. Laslar mı ki saldat deyip ataşadı? Çünkü bu yerde uşa saldat ne? Temirden yasalgan hay kalı var. Dostlar, tayyor musunuz? Tayyorlayın. Sizlerge zor manzara korsutamak. Ana do'stlar. Ajoyib manzara.
Hozir ozgina tumanligi uchun yaxshi ko'rinmayapti-yu, no, yaxshi joy. Bebalo kelib, yaxshi ko'rgan qizingizlar bilan o'tirib, suhbatlashib qilishlaringiz mumkin. Oh, akalarimiz ruxsat berishmadi. Bir so'z bilan aytganda, sabr qilgan agar sayohatga kelmoqchi bo'lsangizlar, afsuslanmaysizlar, chunki bu yerdagi manzaralarni ko'rib, odam o'zidan o'zi xursand bo'lib, odamning ko'zi yayraydigan joylar ko'p. Keyin do'stlar, yana bir ma'lumot uchun aytib o'taman. Sarpilda taniqli rus shoir Aleksandr Sergeyevich Pushkin yashab o'tgan. Foto mana shu Sarpilda u ko'p yillar davomida ijod qilgan. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Like hamda podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Hali bundan ham zo'r, bundan ham qiziqarli videolar oldinda kutib qolamiz.